Prezident xonanda Ozoda Nursaidovani kechirdi. Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston Respublikasi prezidenti o'laroq ish boshlagan ilk kunlardanoq norasmiy ta'qiq ostida bo'lgan madaniyat va san'at, adabiyot sohasi vakillarining bag'riga shamol tegdi. Yillab zapretda bo'lgan san'atkorlarga qo'yilgan ta'qiqlar olib tashlandi. Biroq ular orasida birgina xonanda Ozoda Nursaidovaga bu baxt nasib etmagandi. Shu kungacha Ozoda Nursaidova O'zbekistonda 10 yildan ortiq zapretda qolayotgan san'atkor edi. 13 oktyabr kuni unga qo'yilgan taqiqlar ham olib tashlandi. Joriy yilning 13 oktyabr kuni xonanda Ozoda Nursaidova O'zbek konsert davlat muassasasiga o'z ijodini keng targ'ib qilish va faoliyatini qonuniy tarzda yuritish maqsadida konsert tomosha faoliyatiga ruxsat beruvchi litsenziya so'rab murojaat qilgan. Shu munosabat bilan 13 oktyabr kuni O'zbek konsert davlat muassasasida ustoz san'atkorlar ishtirokida ochiq muloqot tarzidagi davlat suhbati tashkil etilib, unda xonanda Ozoda Nursaidovaning murojaati muhokama qilingan. Davlat suhbatida xonandaning bundan bir necha yillar oldin siyosiy xatoga yo'l qo'ygani, bilib-bilmay asoslanmagan ma'lumotlarga ishonib, inson shaxsiyatiga teguvchi noo'rin fikrlar bildirgani, bundan tashqari muxlislarga nisbatan hurmatsizlik qilgani, san'atkor odobi doirasidan chetga chiquvchi harakatlar sodir etgani ustozlar tomonidan qattiq tanqid qilindi. So'ng O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev va xalqdan hamda barcha san'atkorlardan Ozoda Nursaidova uzr so'radi. Davra suhbati yakunida barcha ustoz san'atkorlarning fikrlari tinglangandan so'ng O'zbek konsert davlat muassasasi direktori Odiljon Abduqahhorov tomonidan O'zbekiston Respublikasi prezidentining san'at ahliga bo'lgan g'amxo'rligi va mehribonligi hamda kechirimliligi bois garchi xonanda Ozoda Saidzoda tomonidan o'z vaqtida noo'rin fikrlar bildirilganiga qaramasdan, prezident tomonidan bugun uning kechirilgani hamda erkin ijod qilishga imkoniyat yaratilgani ma'lum qilindi. Reklama uchun uzr so'rab qolamiz. Ekranlarda murojaat uchun keltirilgan raqamlar asnosida Sof Savdo o'z mahsulotlarini sizlarga taqdim etadi. Gijjaga qarshi kurashmoqchi bo'lsangiz, tanadagi oqdovlarni yo'qotmoqchi bo'lsangiz, shu o'rinda semirmoqchi yoki ozmoqchi, muskullaringizni chiroyli qomatga ega bo'lishni xohlasangiz, agarda sizda urologik muammolar yuzaga kelgan bo'lsa yoki da bo'lmasam 100% ishonchli soch-soqol o'stirish vositasini izlayotgan bo'lsangiz, Sof Savdo o'z mahsulotlarini sizlarga taqdim etadi. Ekranlarda chiqib turgan murojaat uchun taqdim etilgan raqamlarga hoziroq aloqaga chiqing.